O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist marhum Obid Asomov Kamolon qabristonida dafn etiladi. Bu haqda O'zbekkino matbuot xizmati xabar berdi. Marhum qiziqchi va aktyor Obid Asomov 2018 yil 15 dekabr kuni soat 12:00 da o'z uyidan so'nggi manzilga kuzatiladi. Janoza namozi 13:00 da Toshkent shahar Kamolon masjidida o'qiladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli so'z ustasi Obid Asomov 14 dekabr kuni Toshkent shahridagi 1-shahar klinik shifoxonasida vafot etdi.